Assalomu alaykum qadrli do'stlar, aziz vatandoshlar. Bugun sizlarga juda ham kichiroq bo'lgan hovlini obzorini qilamiz. Bu hovlimiz sotilyapti. Siyob bozor mahallasida joylashgan mana shu hovlini tashqi tomoni, ko'chasi mana shunday tang ko'cha. Mana shu yerdan darvozaga kirish qismi. Ichkariga kiramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Uyimiz kichiroq hovli do'stlar, 3 xonadan iborat. Mana shu joy kirish qismi bo'ladi. Mana eski hovli. Maydoni shu taxminan 1 sutik chiqsa kerak, 1 sutikka yaqin. 2 ta xonasi bor. I mana shunday. Ichkarilarini olib o'tirmayman. Barib olgan odam buni buzib tashlab boshqa tomonga qurish mumkin. Eski marotda turibdi hozircha. Bu yerda kladovkasi, kanalizatsiya, suv, gaz, svet yaxshi. Muljalla taman, Siyob bozorida joylashgan. Chorrahadan kirganda chap tomondagi mahalla. Uy egalarining telefon nomerini yozib qo'yaman. Uyimiz 40 ming dollarga sotilar ekan. Agar kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Fikr va takliflaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.